Muhterem dinleyiciler, endi odatdagidek radiomiz xazinasidan beriladigan dasturimizni boshlaymiz. Ayni damda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hadiya Yusupova bilan 1996-yilda yozib olingan Samimiy suhbat nomli eshittirishni tinglashga taklif etamiz. Mazkur eshittirishni muallif Afruza Umarova olib borgan. Rejissyor Muhammadjon Sofxo'jayev. Marhamat, Samimiy suhbat eshittirishi sizga muntazir. İşkimni oshkor etarga dilda or aylar hayo kuzgi kuz tushganda lekin oshkor aylar hayo garchi sevdim buncha ham dushvor ekan iqrori ish tilni lol etsam dilimni ozor zor aylar hayo har ko'rishda bir nigoh tashlab o'tarsiz men tomon shul nigohdan lola yuzni lola zor aylar hayo Necha sevganlarni ko'rdim, tingladim ishq kuyini, ishqimni oshkor etarga, sharmisor aylar hayo. Xonanda xonish qilmoqda. Unda yoshlik nafosati aytib aytolmagan, hayo yo'l qo'ymagan, sevgi sadoqati ifodalangan. Thank you.
aşkını aşkar tergen şarın sar eyler hayat aşkını aşkar tergen şarın sar Siz Jo'shib kuylagan bu san'atkorni yaxshi bilasiz. Uning ijrosidagi qator ashulalar O'zbekiston radiosining Oltin fondidan joy olib, konsert dasturlarimizda bot-bot yangrab turadi. Darhaqiqat, biz so'z yuritayotgan xonanda, respublikada xizmat ko'rsatgan artist Xadiyaxon Yusupova ijrochilik san'ati borasida o'ziga xos yo'lni bosib o'tdi. Kuzga ko'ringan, musiqamiz tarixiga nomlari zarhal harflar bilan bitilgan ustozlarning katta maktabini o'tadi. Bugun biz muxlislarimizning iltimoslariga ko'ra studiyamizga Xadiyaxon Yusupovani taklif etganmiz. Xadiyaxon, san'at dunyosiga tashlagan ilk qadamingiz va unga kim sabab bo'lgan? Shular haqida gapirib bersangiz. Assalomu alaykum. Meni san'atga kirib kelishim bizning xonadonimizda onamiz Sharofatxonaya dutor chalib ashula etardilar. Aytganda ham shunaqa aytardilarki, zavq minam, shavq minam, qanaqadir bir mungli bir dard minam aytardilarki, biz yosh bo'lishimizga qaramasdan bexos shu onamizga mahliyo bo'lib qolardik. Biz uch farzandmiz oilada, opam, akam va men. Shu bizani uchalamizni o'tkazib olib etardilarki, Men juda ham san'atkorlarni hurmat qilaman. San'atkor bo'lishingizni tarafdorman. Shu uchalaringizda ham juda yaxshi ovoz bor. Shu san'atkor bo'lsanglar degan niyatim bor edi, deb bizaga dutor cholib ashula ettirardilar. Akam ham, opam juda ham shirin chiroyli ovozlari bor edi. Aytishsa, men juda g'alati bo'lib, unda juda yosh edim. Xovas bilan qarab o'tirardim. O'zim sezmagan holda ularga qo'shilib ketib qolardim. Eshigimiz oldida u vaqtida artil deylardi, Namangan shahrida atlas to'qiydigan avrli artil bo'lardi. Shu artilda akamni opam ishlashardi. Artilda bog'chaga borardim. O'sha artilimiz qoshida katta to'garak bor edi. Shu to'garakda ustozimiz Majidov to'garakka boshchilik qilardilar. O'sha to'garakda katta-katta xo'rlar, yalla, laparlar, qo'shiqlar etilardi. Inakigin Tohir Zuhra, Alpomish, Farhod Shirin, Nurxon spektakllaridan kichkina-kichkina ko'rinishlarni qo'yishardi. Shunda akam bilan opam Nurxon, Shirin, Tohir, Farhod mana shu obrazlarni o'ynashardi. Bog'chada men endi yakkaxon xonanda hisoblanardim. Hamma bayramlarda menga alohida kiyimlar tikib berishardi. O'sha artildagi ishlovchilar bizani bayramimizni tomosha qilgani kirishardi-da. Shunda opam bilan akamga aytishar ekanki, shu sening san'atkor bo'lib ketadi, qarab turasizlar. Sizlardan o'tib ketadi bu, deb bularga tanbih berishar ekan. Onam vafot etdilar. Men onamni ruhlarini shod qilishim kerak, shu san'atkor bo'lishim kerak deb. Keyin o'sha yili bizni Namangan shahrida ko'rik boshlandi, festival. Nechinchi yil? Bu endi 56-yil. Festival ko'rik boshlandi-da, shunga tayyorgarlik boshlandi endi. Siz bunda necha yoshsiz? Unda bir 16 yosh bo'lsam kerak. Hali maktab o'qiyapman. Hali maktabda, ha. Shu vaqtda shu festivalga qatnashdim. Qatnashib, shahar bo'yicha men endi 3-4 ta yigit-qizlar birinchiligini oldik. Sovg'a-salomlar topshirishdi. Shu bilan biz Toshkentga keldik. Toshkentga kelib, Toshkentda ham ko'rik bo'lib, betda ham birinchiligini biz oldik endi. Oh,
Konkursda g'olib chiqqanlar, mana shu festivalda g'olib chiqqanlarni qidirib borishdi. Qidirib borib bizni ikkita yigit, ikkita qizni filarmoniyaga olib kelishdi. Filarmoniya qoshida o'zbek milliy xor kapellasini tuzishayotgan ekan. Oldin o'zi bor ekan u xor kapella ruslashib ketgan ekan. Faqat rus asarlari etilar ekan, milliylik kamayib ketgan ekan. Shunda Dadali Soat Qulib degan bastakor O'zbekiston xalq artisti o'sha filarmoniyaga direktorlik qilar ekanlar. Bizni olib kelib shu yerda ishga qabul qilishdi. Endi biz u vaqtda san'at nimaligini tushunmaymiz endi. Xor kapellasi nima? Xotin-qizlar ansambli bor edi, u qanaqa? Endi biz yoshligimizda shu Ma'murjon Uzoq, Jo'raxon Sultoni, Mukarrama Azizova, Mukarrama Turg'unbayeva, Tamara xonim, Halima xonim, Mavluda Azam va shularni eshitib yurganmiz. Shular hammasi shu yerda ishlaydi, biz ham shular bilan ishlar ekanmiz deb kelganmizda endi. Kelib qarasak, bu xor kapella umuman muzika chalmasdan shu 60 kishi haligi bir guruhi ashula aytsa bir guruhi xuddi sozga o'xshab jo'r bo'lib turar ekan ovozda. Buni ko'rib bizga jabr g'alati ta'sir qildi. Qochib ketmoqchi ham bo'lganmiz. Shunday ekan biz direktor oldiga kirganmiz. Kirib biz bunaqa deb o'ylamovdik. Biz yakkaxon ashulachi bo'lamiz deb o'ylovdik. Biz hech yakka ashula aytmayapmiz. Bu yerda faqat konservatoriyani bitirgan oliy ma'lumotli xonandalar yakka aytar ekan. Biz hali san'atni hech qatga o'qimaganmiz. Biz shu o'qishimizni 10-chi sinfni bitirib, o'sha o'qishlarga kirishimiz kerak ekan. Desak kulib yuborganlar dadalar ekan. Yo'q, qizlarim, o'g'illarim, sizlar unaqa deb o'ylamanglar. Hozircha ishlab turinglar. Biz sizlarni o'zimiz bitta-bitta keyin yakkaxon xonanda qilamiz. Shukrullohga degan doirachi bo'lardilar. Shu kishi meni keyin bir kuni aytdilarki, sizni men radioga olib boraman. Radioda qanaqa radio deyman? Endi kelmaganman-da, ko'rmaganman desam, radio komitetiga olib boraman sizni. O'sha yerda ham ancha artistlar ishlaydi. O'sha artistlarning ichida kattasi bor, Yunus Rajabiy degan. O'sha kishi sizni eshitib ko'rmoqchilar. Men sizni ta'ribladim. Shuni bir eshitib ko'rsangiz, yig'lab ketaman deyapti. Ketib qolmasin. Shu sizlarni ansambllarga tushadigan qiz deb aytuvdim. Olib kelgin, men bir eshitib ko'ray dedilar. Ko'p ustozlar bor o'tda. Bizga yuragim o'ynab, o'sha kuni kechasi bilan uxlamaganman. Ertasiga ishdan keyin meni olib kelganlar betga. Radioga olib kelganlar. Olib kelib shu hali hozir SS bilan mana shu katta eski studiyamizga olib kirganlar-da, o'sha yerda endi bir 10 tacha
Zabardast jahaliginaqa salovatli kishilar o'tirishibdi. Yuragim o'ynab yetursam, yuravering, yuravering meni orqamdan sekin bog'ringdi. U ana shu o'tirgan chiroyli oppoq balan bo'yli kishiga borib salom bering dedilar. Ko'rmaganman-da. Keyin o'sha kishini oldiga borib assalomu alaykum deb Ma hadi xonman, Ramalamangandan kelganman. Filarmoniyada shu akapella ansamblda ishlayman. Siz meni kesin degan ekansiz, shunga keluvdim desam, achkilarimni ko'tarib tegidan qarab qo'yib, meni bir mundoq sinchiklab qarab chiqdilar-da. Ha, nechiga kirdingiz qizim dedilar. Men aytdim, 18 ga to'laman bu yildim men. Kelganingizga qancha bo'ldi dedilar. 6 oy bo'ldi deb yig'lavaribman. Yig'lasam, nimaga yig'laysiz? Hozir siz bizga ashli etib berishingiz kerak, yig'lavasiz u desalar. Aj yig'lasam ham etaveraman dedim. Mana shu amakilaringiz sizga chalib berishadi, qo'rqmay, menga qarab turib, o'zingizni tutib, yig'lamasdan etib berasiz deganlar. Xo'p deb, keyin de o'sha qo'shiqlarni endi bilganimcha de endi balkim o'sha vaqtda o'sha ashulalar me'yoriga yetmagan, ustoz ko'rmaganman, o'zimcha radiodan eshitib, og'zaki o'rganganman. Keyin aytib bersam, ha, bo'pti, ma'qul dedilar-da. Siz endi bir pas chiqib dam olib turing. Xohlasangiz anitda bufetimiz bor, o'shda choy ichib turing. Abit qilmagandirsiz, abit o'rniga bu yoqqa kelibsiz dedilar-da. Men chiqqancha shukrolarga ketib qopdilar. Endi qanaqa topib boraman, o'yinmi deb o'ylab bufetga kelib, bir stakan choy oldim, ichib o'tirsam, orqamdan bir kishi keldi. Sizni chaqirishyapti deb. Qaytib kirsam, mana shu amakilaringiz hammasi bastakor, hammasi qo'shiq yozishadi. Endi shularning ichida yana bitta juda chiroyli ko'p qo'shiq yozadigan ustozingiz mana Faxriddin Sodiq. Shu kishiga biz iltimos qildik, sizga bir ikkita qo'shiq o'rgatadi. Sizni efirdan ham eshitib ko'ramiz. Bu yog'ini o'zimiz hal qilamiz. Kelishdingmi dedilar. Ertasiga ishdan keyin o'sha o'rtog'im birga borgan ekan. Radioga kelib, eshintayda turaveribmiz. Biroq biz chaqirib oladi deb o'ylab bizda endi. Keyin ne? Oxiri hamma chiqib ketib bo'ldi, san'atkorlar. Shularning ichidan bittalarini tanib qolgan ekanman. Chopib orqalardan borib, "Men assalomu alaykum, men kecha sizlarga ashli etib yuruvdim. Keldim, kimga uchrashim bilmay, qayerga kirishim bilmay turibman" desam, kulib-kulib, ne? Keyin ana sizni poylab turibdilar bir soatdan beri deb, keyin o'sha Faxriddinaga ustozimni oldilariga olib borib qo'yganlar. O'sha yerda bir soatdan oshiq o'tirib, suhbat qilib, ashli o'rgatganlar. Demak, Xadiyaxon katta san'atga, katta san'atkorlar jamoasiga qo'shilishi shundan boshlangan ekan, o'sha kundan boshlangan ekan. Demak, radioga kelgansiz, Faxriddin Sodiqovdan qo'shiqlar o'rgangansiz. İlk bor qo'shig'ingiz, sizga yozib bergan qo'shiqlari qaysi bir bo'lgan? Ustozingizning saboqlari qanday bo'lgan? Shular haqida ham gapirib o'tsak. Bu ustoz ko'rib, ashula o'rganganimda, endi ashulani har bitta qatori satrini hijjalab o'rgatib, har bitta virgul tochkalariga, nuqtalariga e'tibor berib, qaysi joyda nafas olasiz, qaysi joyda ovozni muloyim chiqarish kerak, qaysi joyda qattiq etib, hayajon bilan aytish kerak, o'sha so'zi ma'nosiga qarab, o'sha so'z orqali avtor nima demoqchi, shu tomonlarini nihoyatda sinchiklab o'rgatardilar. Oldin so'z ustida o'tirardik. So'z ustida behisob suhbat bo'lardi. Mag'zini chaqib, e'tibor bilan ko'zingiz yumib turib, etib yodlab so'zni etib berganingizdan keyingina kishi ne xotirjam bo'lib kuyga o'tardilar. O'sha kuyga o'tganda ham qaysi joyda nafas olish, qaysi joyda muloyimlashtirish, qaysi joyda mungli etish, qaysi joyda hayajon bilan, qaysi joyda kulib, xushchaqchaqlayman, qaysi joyda bir yana qaytarish, tushirish joylarini o'rgatganlarda soat nechi bo'lib ketganini ham bilmay qolardik-da. Bir ashulaga tushganimizda bir katta bir tarix, bir biografiyani o'qigandek bo'lardingiz. Shuning uchun o'sha vaqtidagi o'rgangan qo'shiqlarim, o'sha vaqtidagi yod olgan she'rlarim mana hozirgacha 40 yil bo'lyapti, kechagidek esimda. O'sha so'zlarning har bir qatorini ma'nosini aytib berishga tayyorman. Didlar kim shahrimda bir go'zal bormi? Larkin çağrımda bir güzel varmış. Her akşam
boqqa kirib mani Xadijaxon, dar haqiqat Farg'oziy do'st 40 yil o'tgan bo'lsa, 40 yilgadan keyin ham har bir satrni aytib berishga tayyorman. Degan gapini gapiribsiz. Bu o'ylaymanki, san'atni sevgandan o'sha ijodga bo'lgan munosabat deb o'ylayman men o'zim. Albatta. Endi mana sizning ijodingizda Faxriddin akaning ijodlari alohida, qo'shiqlar alohida o'rin egallasa, bundan tashqari siz boshqa bastakorlar bilan ham hamkorlikda ishlagansiz. Bundan tashqari mana maqom ansamblida uzoq yillar ishlab, klassik merosimiz yozilishida, ayniqsa Yusrajabiy davrida olti maqom to'laqol yozilib olingan bo'lsa, shularda sizning ham xizmatingiz juda katta. Bu ustozlarimni ming bor eslashga tayyorman. Bularni san'atdagi fidoyiligi menga juda katta maktab bo'lgan. Naqadar menga mana shu o'sha davrdagi yashagan barcha san'atkorlarga. San'atkorgina emas, balkim eshituvchilarga ham. Bizda milliylik bor edi. Mana shu tambur, dutor, rubob, g'ijjak, sato, mana shu nay, qo'shnay, bularning ovozi odamni dilidagi pardalarda. Shuna deb tushunaman men. Maqom ansamblida mana hozir aytib o'tdingiz, haqiqiy sozandalar ishlagan. Jamoasi ham o'ziga xos bo'lgan. To'g'rimi? Albatta. Endi biz maqom ansamblini boshlaganimizda, ishlaganimizda shunday bo'lardiki, masalan 10 da ish boshlanadigan bo'lsa, sozandalar 9:20 da kelishardi. Kelishib 10 ta kam 10 gacha sozlashib, tayyor bo'lib, ana shu egarlagan otdek o'sha mana shu masalan bugun Navo maqomini qaytarishimiz kerak bo'lsa, shu Navo maqomiga sozlanib turishardi. Biz ashulachilar ham o'zimizga berilgan vazifani nihoyatda sezgan holda so'zlarini yodlab, ovozlarimizni sozlab, o'zimizni ham shu Navo maqomiga sozlab kelardik. O'shandagina oldin bir mushkulotni chalib chiqishardi sozandalar. Ustoz aytardilarki, qani bir mushkulotdan boshlaylik deb. Shu mushkulot chalib bo'lishgandan keyin, inay keyin Navo maqomini boshlardik. Boshlaganda ham shunaqa suv qilib, shunaqa sel qilib chalishardiki, bu kuylarni eshitgandan keyin san'atkor bo'lmagan odamda ham ovoz paydo bo'lib ketardi deb o'ylaymanda. Shunchalik chalishardi. Chunki shu sozandalarning har bittasi o'zi alohida ustoz edi. Ularni har bittasini tortgan kamonida, urgan chopida, chalgan nayini nafasida bir katta maktab bo'lardi. Hozir baxtga qarshi shu ergashuvchi muzikantlar ko'payib ketgan. Bittasi kuyini mukammal bilsa, o'shalardan ergashib yo'l-yo'lakay chalib ketishadi, shunisi menga alam qiladi. Bizan davrimizda unaqa emas edi. Mana shu hamma muzikant bitta kuyini o'sha maqomi boshdan oxiri to sarahbordan to oxirgi taronalar tushirishgacha bitta sozanda o'zi to'la qonli chalib berardi. Ashulachi ham shuni boshdan oxir etib berardi. Shuning uchun hamma narsa bir oliy darajada chiroyli bo'lib chiqqan. Biz charchash nima bilmas edik. Ishga qachon borar ekanmiz deb sog'inardik. Hech bo'sh vaqtimiz bo'lmasdi. Thank you.
Yakkaxon ashulalarimizni ishdan yo bir soat oldin kelardik yo ishdan bir soat ikki soat keyin qolardik. Qorib o'zimizga alohida qo'shiq tayyorlardik. Lekin hech o'zimizni ish vaqtimizga xiyonat qilmasdik. O'sha sarah borib aytish kerakmi? O'sha taronalarimdan tushirib tozalash kerakmi? Zapisga tayyorlash kerakmi? Shuni ustida ishlardik. Shuni inaykigin chiroyli qilib bahamjihat hamma kelishilgan holda bir-birimizdan qolmasdan chiroyli qilib yozardik. Yana bir tomoni biz juda ittifoq edik. Masalan, bittamiz ishga bir kun kelmay qolsak, albatta darrov bir-birimizdan xabar olardik. Sog'ligi nima bo'ldi ekan? Mana shu bahamjihatlikni ustozimiz o'rgatardilar. Inaykigin bizi ustozimizda bir katta bir odat bor ediki, hammamizni alohida sihat salomatligimizni, o'yimizni bolachaqalarimizdan tortib qiziqib turardilar. Birortamiz ishda kayfiyatimiz sal buzuqroq o'tursa, o'sha vaqt topib o'sha odam chaqirib olardilar oldilariga deb. Ustoz. Shu siz nimaga bunaqa noxush o'tiribsiz? Yo bir yordam kerakmi, nima bo'ldi desa, ne shu odam aytardi o'zining dardini. Aytardi-da o'shanga iloji boricha ichimizdagi ba'zi bir odamlarni shu quvvati yetsa, shu odamga yordam berishga avval o'zlari kelishardilar. Bo'lmasam o'sha ichimizdagi odamlarni chaqirib olib, palonchi, mana shunga shunaqa kerak ekan, shuni borib yordam berish vorgin, deb o'sha vaqtda yo o'sha zahotiyo qal qilardilar. Bir tarixni sizga aytib beraman. Zokirxon aka Sodiqov degan g'ichaychimiz bo'lardilar, rahmatlik. Joylari jannatda bo'lsin. Bizda haligi nima bo'ldi? Attestatsiya deydi. Shu vaqtida shu kishiga 20 oylik kam yozilibdi-da. Xafa bo'lib keldilar. Mani bola chaqam ko'p bo'lsa, shu nimaga mana shuni meni kamsitishdi? Men axir oliy darajadagi muzikant bo'lsam, deb naqilsalar, qo'llardan yetalab olib kirib, glav buxgalter bilan kelishib o'zlarini oilalaridan 20 so'mini shu Zokirjon akaning oilalariga qo'shtirib, shuni to'g'rilab chiqibdilar. Hammamiz tasanno etdik. Mana bu fidoiylik san'atda. Mana bu boshliqni qo'l ostidagi odamlarga qilgan muruvvati. Insonga insonni yordami. Qanchalik odamni ko'ni ko'tarilishi, qanchalik odamni ishga fidoi bo'lishiga sabab bo'ladi. O'shaning uchun biz hammamiz mana shundoq chambarchas bir-birimiz bilan inog'idik. Mana hozir men dam olishga chiqib ketgan bo'lsam ham, o'sha eski o'zimiz bilan birga ishlagan opalarim, akalarimni hammasi bilan telefonlashib, hol-ahvol so'rashib, bir-birimizni qadr-oqibatimizni so'rab turamiz. Hadiyaxon, o'sha davrdagi ishingiz udumli bo'lgan. Albatta. Mana 59-yilda maqom ansambli tuzilgan bo'lsa, 67-yilda 6 maqomni to'laqonli magnit tasmasiga yozib bo'lgan edilar. 67-yilga bundan tashqari yana katta disk gram plastinkala chiqqandi 22 disk chiqqandi adashmasam bir katta komplekt bo'lib mana shu hammasi o'sha ahillikni natijasi ishi natijasi maqom o'sha ustoz davrida shunaqa yozilib qolingan edi bunga ham tasanno aytish kerak albatta Hadiyaxon kitob mutolaa qilasizmi kimlarni sevasiz nimalarni o'qiysiz men avvalo o'zimizni klassikani yaxshi ko'raman Navoiy Fuzuli Bobur Furqat Shularni sevib o'qiyman. Bularni har bittasini dostonlari, she'rlari, g'azallari mana bir olamga, boshqa olamga yetalab ketadi. Ikkinchidan, hozirgi o'zimizni shoirlarimizdan Erkin akamni, Abdullajon akani, Omonmatjon, Normurod Nazirlayev,
Qo'ying ki, mana shu ochiq yozgan shoirlarni men juda hurmat qilaman. Do'stlarga, oilangizga munosabatingiz qanday? Mehr oqibatga qanday qaraysiz? Mabodo birov sizga xiyonat qilib qolsa-chi, unga qanday qaraysiz? Mehr oqibat, yori birodarligim har doim oliy darajada bo'lib ketgan. Lekin baxtga qarshi hozir hamma band, hamma o'z-o'zidan ortmaydi. Biz hozir endi bu jonimiz yordam tariqasida nabiralarga qaraymiz. Endi lekin baxtimizga telefon bor. Shunga xursandmiz. Shular bilan bordi keldi. Juda o'z vaqtida bo'la olmasa ham telefon orqali bir-birimizni so'rab, istab, qadr-oqibat qilishga urinib turamiz. Naqa bir kun suhbatda Bertapa bilan suhbatlashib qoldingiz-da, siz haqingizda gap ketganda Bertapa siz haqingizda juda bir chiroyli fikr bildirdilar-da. Oilangizga bo'lgan mehr-oqibat, mehr-muhabbat, umr yo'ldoshingizga bo'lgan hurmat, shular haqida gapirdilar. Nihoyatda dedilar, uy bekasi haqiqiy dedilar. Haqiqiy o'sha umr yo'ldoshini e'zozlaydigan ayol dedilar. Farzandlariga nihoyatda yaxshi ona, bolalarini juda chiroyli tarbiyalagan dedilar. Men san'atkor ayollarga bir narsa demoqchiman. Avvalo, mana shu Berdixon opamning gaplarini eslatdingiz. San'atkor ayollar birinchidan oilasiga sodiq bo'lish kerak. Siz xalqni o'rtasidasiz. Bugun ertalab ishlasangiz, ertaga kechqurun ishlaysiz, yoki zapsga ketib qolasiz, yoki gastrolga ketib qolasiz. Mana shu vaqtida bolalar bor, uyda turmush o'rtog'ingiz qanaqa qararkin deb o'ylab turasiz. Shu vaqtida turmush o'rtog'ingiz sizga yo'l ochib, sizga yordam qo'lini cho'zib, sizga ruxsat berib, siz ishingizni to'g'ri tushunib, olamjahon bir sharoit yaratib bergandan keyin u turmush o'rtog'ini hurmat qilmagan ayol ayolmi? Albatta yo'q. Men turmush o'rtog'imni juda ham katta hurmat qilaman va u kishiga juda ham suyanib qolganman. Chunki meni har taraflama suyanchig'im u kishi. Bolalarimga mehribon ota, o'zimga mehribon sodiq bobodor er. U kishi juda ham oilani yaxshi ko'radi. San'atni hurmat qilarlar. Meni to'g'ri tushunarlar. Meni mana shunchalik bo'lishimga o'sha kishi sababchi. Nima muammom bo'lsa, to'p-to'g'ri borib aytaman. Aytsam, o'zlarini bir chiroyli maslahatlarini beradilar. Lekin o'ziga yaqin bo'lgan do'stlarda xiyonat yeb ko'rganmisiz? Endi xiyonat yuzma-yuzaki bo'lgan emas-u, lekin eshitganman. Bu narsalarga men panja orasidan qarayman. Chunki mard odam yuziga aytadi. Men shunaqa deb tushunaman. Nomard odam orqasidan ig'vo qiladi. Ig'vochilik o'z-o'zidan Allohni aytganidek o'zi tortkiligini tortadi bir kuni. Shuning uchun men u narsaga juda ham katta ahamiyat bermayman. O'zi Alloh o'zingga soldim deyman qo'yaman. Juda xafa ham bo'lib ketmayman, juda ham tushkunlikka ham tushib ketmayman. Shuning uchun o'zi bir kuni keyin eshitib qolaman. Shunaqa degan odamlarni. Siz mana hozirgi kunda yosh avlodni tarbiyasiga, san'atga kirib kelayotgan, o'zini shu yangi yo'l, yangi ijod sari intilayotgan yoshlarga saboq berayotganingizdan ham xabarimiz bor. Shu haqda ham biroz to'xtalib o'tsak, shu ishingiz haqida ham gapirib o'tsangiz. Oliygohda albatta chiroyli shogirdlar chiqaryapmiz, o'qityapmiz, lekin shu oliygohda ham hammasi yaxshi desam bu yolg'on bo'ladi, albatta. Bemalol. Fikringiz. Endi hozir ochiqchasiga gapiradigan zamon keldi. Oliygohda san'atkor bo'laman deb kelgan o'g'il qizlarning ichida adashib kelib qolganlari ham ko'p. Mana shu 5 yil, 4 yil umrini o'tkazib, hech nima bo'la olmaydiganlari ham ko'p. Shularga achinib o'tiraman. Ba'zida aytaman ham yuziga, "Sen qizim yo o'g'lim, boshqa sohani tanlasang yaxshi bo'lardi." Lekin ichida fidoilari ham bor ko'p. Hadiyaxon, kelajakda respublikamiz, vatanimizning qanday bo'lishini istardingiz? Va qanday ko'rasiz? Endi men davlatimizni, mustaqil davlatimizni bundan ham ko'rki o'laroq, bundan ham ravnoq, bundan ham olijanob, bundan ham chiroylik bo'lishiga aminman. Hayotimiz farovon bo'lishiga aminman. Rahmat. Sizning ijodingizga, ustozlik ishlaringizga barkamollik tilab qolamiz. Oilangizning tinch totuvligiga hamda farzandlaringizning rohatini ko'rib yurishingizga tilakdoshmiz. Rahmat. Oh,
Muhterem dinleyiciler, siz 1996 yılda yazıp olingan Samimiy suhbat nomli eshitirishimizni tingladingiz. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hadiya Yusupova bilan kechgan ushbu suhbatni eshitirish muallifi Afruza Umarova olib borgan. Rejissyor Muhammadjon Sufxo'jayev. E'tiboringiz uchun tashakkur, omon bo'ling.